Assalomu alaykum barcha barchaga hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli oila a'zolari. E'tiborlarga Damas 1, Damas 2 narxlarini yil yangilaridan, yil eskilaridan konkretni qilib video qilganmiz. Hurmatli vatandoshlar, bugun xudo xolasi ertamanda sahar turib akalarimga, jigarlarimga, bratlarimga birinchi qo'llardan bo'lib yetkizay deb saharlab kelib, hali hech kim qo'li tegmagan mashinani ko'rsatdim. Videoni ko'rdilar, oxirgacha ko'rdilar, o'rtaroq soat g'edeta shu 6 larda so'mkani boshlagan bo'lsam, yarim soatda videoga oldim. Xudo xolasa yaxshi chiqdi degan umiddaman. Endi hali yorug' tushmaydi, shuni hisobiga ham hali salonlarning ichi qoraroq bo'lib qoldi. Shuni inobatga olgan holatda o'rtoqlar, aybga buyurmaysizlar. Rahmat, kam bo'lmanglar aka, bittadan like bosib gumbullatib qo'ysanglar bo'ldi. Kanalga albatta obuna bo'yinglar, 100 mingta bo'ldik. Sog' bo'yinglar, yaxshi kunda xizmatlaringizda bo'layar akalar. Xudo xolasa bundan beri 500 mingga harakat. Oxirgacha ko'ringlar, narxlar tushgan aka, realning narxlari tushgan. Arzon beraman deyapti. Rahmat hammaga. Gaplashamiz sog' bo'yinglar aka. O'zlar deb aytib turinglar. Assalomu alaykum. Sog' savdo internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miroxstor 800 rubldan sotyapmiz. Samino sement radigon 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldimdan bor, Turkiyada oldimdan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizni nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'lig'i kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Hoca aka nima gap hoca aka? Tinchlik ham yo'q, bozorlar yo'q. Tinchlikmi? Mehmonlar kelyapti. Ana bo'lmasa. Shunday qilib savdolar xohlasa arzon mana xudo. Ha, kelishmalar kelaveringlar. Bozor nihoyatda yaxshi, arzon bo'lyapti xudo. Agar kelaveringlar. Men aytamanda, Qo'qonga boraman, Namanganga boraman. O'zimiz Andijon mashina bozori Fayzli ham arzon. Joylar hamma yo'q, sharoitlar ham yaxshi. Ular ham yaxshi desam, bo'g'ini ham zo'r xudo. Bitta aka nima dedi? Sen o'zing Andijonlisan-da, Andijonni maqtayapsan. Mehmonlar, agar tashkil qilsa xursand bo'lib ketyapti. Boshqa yerdan kelgan akalar. To'g'ri, mana kelinglar. Kelinglar, anjonlar o'zi tillari doston bo'lib ketdi. Xohlaganingizda mana variant ham bo'laveradi, mana portuma qilasizlar, mana kelishasizlar, ish bitadi. Ish bitmay qolmaydi. Qancha pul? Qancha hojat? Pulga qarab ish bitadi. Pulga qarab ish bitadi. 500 so'mga olyapti mana xudoga shukr. Mana bo'lmasa, o'rtoqlar kelaverasizlar. Ish bitadi, bitmaydi emas. Qancha hojat? Umringiz uzoq bo'lsin, biroq. Aloqaga chiqinglar o'rtoqlar, mana sizlarga Andijon mashina bozori. Xudo xolasa Sergelidan o'tib ketamiz. Anjaninglar gazini bosing. Agar bismillohir rohmanir rohim Andijon mashina bozoridan Damaslardan boshladik. Lekinlar ruxsat bersanglar o'rtoqlar, qasratib videoga olaveramiz. 97-yil ishlab chiqarilgan. 9mi? Bunisi 7. 99-yil ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, mana sizlarga. Kraskasi qanaqa buni? Agar 30% kraskasi bor, balonlari 12, ko'ringlar kalpaklari bilan. Avtomashinaning mana ichki holatlari parokkiyani ko'rishi. Qamda salonlar, sideniya chexol, linonim, polik, tarpedan ostki qismlari, orqa tomon sideniya, patologlarini ko'rib turibsizlar. Ancha buncha qorong'i o'rtoqlar, saharlab kelganmiz, shuning uchun ko'p ham salonning ichi ko'rinmayapti. Mana sizlarga endi ko'rindi. Yaxshi, patologlar. Aka, oldi orqa qanaqa? Kalta yo'qmi? 20 yildan beri bir qo'l minadi, to'rt odam. Ana bo'lsa o'rtoqlar. Qayerdagi mashina? Generalni beramizmi? Nima xolasi? Motorda rasxod, xadavoy, korobka. Mustovoz. Mustovoz jinday. Mustovoz bor akalar jinday. Ko'raverasizlar, ancha uncha shpaklovkalari bor ekan. Bu qani? O'rtamoy eshiklar aka, linonim polik. O'rtamoy ko'rinishi. Benzinga yurmaydi aka? Yuradi. Benzinga ham yuradi. O'rtoqlar, benzinga ham yuradi, gazlari bor. Mana 65 talik temir metan gaz balon, hamda avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinish holatlari. Ko'raverasizlar, ana bir ko'rinishchi pollarini. Nima degan polar? Oppa, sizning ichi xol. Ikki tomon stoyka, patolog qismlarining ko'rinishi, bu tomon pop qismlari yaxshigina holatda va bu tomon ko'rinish pollari ham ko'raverasizlar. Choq qismlarining ko'rinishi hamda stoykalar. Narx qancha ekan buni? 2.5 beraveradi. Do'stlar, 2500 kamini qilib beramiz. Variant yo'llarichi? Yo'q, bank qilib beraveramiz. Bank qilib beraveramiz. Mashinaga barter? Nimaqa mashinasi? Kim Tikomi, Matizmi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Agar aloqaga chiqaverasizlar, naqdga kelgan pastni bitkizib berasizmi? Bitmaydimi? Nomeringizni aytib qo'ying. 97. Aha. 991. 991. 77-75. 77-75 shakllar aloqaga chiqinglar. Haliga bir oyga ajdani qilib berursiz kerak, birar mingga yetmay qolsa aka. Bo'laveradi. Bunisi 97. 7-yil akalar, oppoqdan. Kraskasi qanaqa aka buni? Polni. Bunisi polni. Bo'laveradi.
o'rtoqlar, ko'r rastlari holatini yurganini so'ramay qo'yay, Damas birlarini yurganini so'rash o'zi xato. Balon qismini ko'rasizlar, avtomashinaning old tomonidan ko'rinish holatlari akalar. Dokumentli bo'yiga bitta o'radi. Dokument xohlaganga bitta o'radi akalar, mana sizlarga salonlar. 97 bo'lsa, xudo xolasa bunga ham aka bir 25 yil bo'lib qopti. Tarpidan ustki qismi, sidinglar, orqa tomon sidinga, stoykalar, afshiklar qilingan. Orqa sidinglarni olib berasizmi uyda? Uyda olib beramiz. Gap yo'q akalar, mana sizlarga holati. Choklarini ko'pchilik akalar so'raydi. Imondan Damas birlardiku, shoshilmasdan chok stoykalarini yaxshilab oladigan akalar yana ko'rasizlar holatini. Aka, qanaqa buni endi? Oldi, orqasi, kaltagi Suvagi butmi? Mana uradi. Motorda rasvod qada o'ylarichi? Joyida. Mustovoz bor. Bo'la uradi. Nomiga bor ekanda. Do'stlar, u darajada kuchli ovoz emas, nomiga bor ekan. Atak avtomashinaning orqasida shpaklovkalari bor. Mana ko'ryapsizlar holatini. Bu tomonda gap yo'q. Qani hech bir pollarini ko'rsatgan deganlarga, aytadir mana sizlarga pol qismlari. Mana sizlarga holat. Pollar. Hamda avtomashinaning bu tomon ko'rinish pollar. Benzin yuramı? Benzin yürmeyordu. Çok kısımlar akar. Monos yuramı da? Yapıyor akar. Yürü orası yapıyor. Bunun arı kanca akar? 2300 de yapız onu. Bunu 2300 de yapız. Şartları bu bile bir kıl. Akar telefon kılı orasılar. Haklasılar 97, haklasılar 99. Numeriz kaç tarif koyun akar? 97'lik. Aha. 991. 991? 77-75. 77-75. Vatandaşlar telefon kılıyorlar. Köpçülük soru gelin. Kaçın akar? Vatandaşlar devam etmemiz Damaslar 2009 yılı ishlab chiqarilgan Maloshniy svetdagi balonlar 12 yalpalarini ko'rib turibsizlar avtomashinaning holatini. Oldi mordalar. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi qor aka qoplagan kilodadir. Aha, yurgani? Yurgani 243. 243 ming yurgan. Bo'laveradi. Qayerda ki mashina? Pastaga. Dokumenti bitoradi, generalniymi o'tkazib olishmi? Do'stlar, ko'ryapsizlar, balonlari ham xudo xolasa yangi ekan. Salonlar Assalomu alaykum aka. Sizning chexol ko'zingiz bor. Patologlar, stoykalar ko'zingiz yaxshi hamda mana tarkibdan ustki qismlar. Yaxshi limonim qilingan. Ko'pchilik akalarimiz aytadi, zigzaglarini, choklarini yaxshi ko'rsatadiganlarga kelib ko'rib qorasiz. Mustovoz bordir aka? Yo'q. Qadavoy korobkachi, motorchi. Zo'r. Hamma yo'q zo'r. Benzin yuradimi? Yuradi. Benzinga ham yuradi akalar, gazlar bor va avtomashina mana sizlarga. O'ng tomonni ko'rsatyapman akalar. O'ng tomonda stoyka qismlarini hamda avtomashinaning bu tomon ko'rinishini. Tom qismlari akalar, mana ko'ryapsizlar, tom qismlari ko'rinish holatlari. Yaxshi. Xudo xolasa ukam pulini ham kelishtirib beraman, deyapti. 65 ta temir metan gaz balon avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinish holatlari. Yaxshi. Qani, orqa tomonlar akalar. Sidinglar chexol, ikki tomon stoyka afshipkalari, patologlarning ko'rinishi, pol qismlari, aha, sahallabdan kelgan motor, shuning uchun salon qorong'u bo'lyapti. Mana ko'ryapsizlar, pol qismlari hamda avtomashinaning bu tomonidan ko'rinish pollari. Chok chok o'rtoqlar va chap tomon orqa stoykalarining ko'rinishi. Mana bu yoqdan avtomashina mana sizlarga bu tomonlari joy-joyda. Aka, narxi qancha buni? 4.5 beraman, 4.5ga. 4 pastachi? Yo'q, 4 pasta, 4.5 beraman. Variant gaplashamizmi? Naqqa, naqqa. Faqat naqqa. Barter yo'llarichi? Bo'laveradi, barter o'zi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. Hozir nomeringizni ber. 94. Aha. 105. 55 53. Aka, menga yetmay qolsa, berib turamizmi biror oyga? Pul qo'shib beradi, deb turaveramiz. Yashang. O'rtoqlar aloqaga chiqaverasizlar. Ajdaniyasini kelishilgan holatda mayliqib beraman, deyapti. Naqdga 4500 demoqda. Yana bir yoqqan bo'lsa telefon qilinglar o'rtoqlar, arzonroq berib yuborish mumkin. Sog'. Do'stlar, aloqaga chiqinglar. Nexiasi borlarga obmeni bor ekan, avtomashina mana sizlarga holat. Aka, qanaqa edi yili yurgani kraskasi? 2006. Kraskasi? Yurgani chi? 71. Dokumentli bo'yiga bitta o'radi. O'radi. Mabodo Nexiasi borlar o'rtoqlar aloqaga chiqdilar, admin bor ekan. Birgami, ikkigami yo farqi yo'qmi? Farqi yo'q, kelishib olsak. Farqi yo'q, kelishib olsak bo'laveradi. 13 balon, ichki holatlar yaxshigina ekan o'rtoqlar balonlar. Kalpalarning ko'rinishlari. Oldi orqa pechat ekan. Do'stlar, mana sizga. Aka, assalomu alaykum. Minonim, aka, polik, stoyka holatlari, tomon ko'rinishlari. Bozor ketyaptimi? Motorda rasxod, adavoy, korobka, mustovozchi. Mustovoz bo'lsa kerak ovoz. Umuman yo'qmi? Benzin yurarmidi aka bu?
Do'stlar, avtomashinaning ichida savdo ketyapti, shuning uchun ko'p ham ololmadim. Akalarni endi g'ashiga tegmasin. Orqa tomonini mana sizlarga sirasi ko'rsataman. Temir metan 65 talik bor o'rnatilgan hamda avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishlari. Kolonkani qaranglar turishdi. Jihollar mana sizlarga. Diodlari, pop qismidan bo'lish. Hamda stoyka holatlari agar ko'rasizlar, stoykalari joy-joyda. Va avtomashinaning bu tomonidan ko'rinish stoyka qismlari ham yaxshigina o'rtoqlar bo'laveradi. Mana orqa tomonga afishkalar qilingan choklari joy-joyda. Bo'yiga narxi qancha edi buni? Nech pul? 4300 kami bor edi. Variantga gaplashamizmi? Bo'laveradi. Biror oyga berib beramiz, 500 qog'oz qilsa. Biror 500 dollar yetmay qolsa, biror oyga qo'yib berasiz. Ajdan ekanda. Bo'laveradi, endi xalq tushunishi. Naqdga qanaqa edi? Bir 35 larga berarmidik? Yo'q, aytdi. Vermeysizmi? Minarım bu. Ücretli araba 38 kılışlar. Telefon numarası açık koyun. 90... Al, 1 minta. 90 li? 773. 773? 97, 92. Böyle oradaki bazar izlesin. Vatandaşlar, devam etmemiz. 2010 yılı işlep çıkarken avtomaşine. 12 balonları Oppo'dan. Yürgen'e kanaka bu nakik kraskası. 500 mi yürgen? Aka selamun aleyküm. Kras kasıcı? 20-30 faiz var. Kayardaki maşini? Generalini bilemez mi? Fakat 30 alış görüntü olar. Görürüzler şehirde maşin asıydı. Balonlarını görüntürüzler. İçki halatları hamda avtomaşı. Yani anasılarga salonları. Kop kora kocun yaf şüpkeler. Sizyeniye çikoller. Next 2'niki iken sizyeniye. Tarpıdan uzki kısımları. Orada mı sizyeniye patologları. Yaf şüpkeler görüntürüzler halatı. Va o'rtoqlarimizni ko'pi, ya'ni bratlarimizni mana ko'pi shu tomonlarini ham shoshilmasdan oldi. Aka, motorda rasod, xadavoy, korobka, musta ovoz. Yo'g'i, bo'laveradi, holat akalar mana. Yaxshi. Xo'p, dokumentlarni bo'yiga bitadi. Musta ovoz yo'q, aka umumi. Yo'q, mana sizlarga. Chap tomon ko'rinish holatlari, stoklari, hamda avtomashinaning bu tomon ko'rinishi. Orqa sidinglar, patologlari joy-joyda. Benzin yurmaydi. Yuradi mi? Do'stlar, benzinga ham yuradigan va gaz balonlari bor, gazga ham yuradi. Zadniy vid kamera, 65 talik temir metan gaz balon hamda sidenya chexollari, stoyka afshubka, patolog holatlari va pol qismlari. Pollarini degan bratlarga mana. Pollari, aha, bu tomon ko'rinishi. Pollari yaxshi ham, stoyka holatlari. Ko'rib o'zlar stoyka holatlarini baho beraverasiz. Yaxshi. Mana bu tomondan ko'rasiz. Narx qancha aka buni? 5000. Do'stlar, 5000 kami bor. Variantga gaplashamizmi? Barter yo'llari ichi. Bo'ladi, 5000 so'mni gaplashib akalar, barterini gaplashaveramiz. Bankdan pul bersa? Nomeringizni aytib qo'ying akam. 92. Aha. 782. Aha. 44 34. 44 34. Do'stlar, aloqaga chiqinglar. 5000 kamini qilib beraman deyapti, telefon qilib bir maslahat qilamiz. Mana avtomashina. Necha buninglar aka? Bunisi 2008, maloshni rangda o'rtoqlar. Kraskasi qanaqa? 15 foiz. Aka, oldi, orqa butmi? Hali strashni kaltak. Javobga tekshirtirib olaveradi. Tekshirtirib olaverasizlar. Yurgani qancha edi aka buni? 12 balon, hurmatli do'stlar, hozir yurgan o'zim ko'raman. Oldiga ko'zing yaxshilikka himoya qoplagichlari qoplab qo'ygan. Holati xudo xolos ukam deyapti. Behijolat ko'raveramiz. Linonim, polik, sizning chexol, barlar. Yurgani ancha urib qo'yibdi-ku. 710 ming urib turtdilar. Tarpidan ustki qismi, orqa tomon, mana sizlarga stoyka afshubka holatlari va verxniy bar, kojinni kolonkalar hammasi joylaydi. Va avtomashinaning bu tomondan ko'rinishi. Kojinni afshubka eshiklari hamda chiqib tushish joylari, stoyka qismlari. Motorda rasxod? Musta ovoz bor. Musta ovozi bor. Mana sizlarga avtomashinaning o'rta eshiklari. Chap tomonni ko'rsatyapman. Ko'rasizlar holatini va bu tomondan ko'rinishi. Ichki salonlar, barlarning mana ko'rinishi. Kolonkalari bilan turibdi. Benzinga chakam. Benzin yuradimi aka? Benzin yuradi, gazlari bor. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar, orqa tomondan ko'rinishi, sidenyalari, jihollari va avtomashinaning mana stoykalari. Yaqqol ko'rinishlar. Akalarimiz aytadi, uka jonim, choklarini ko'p ko'rsating, choklari. Salonda eplasa bo'ladi, lekin choklarini eplay olmaydiganlarga mana yana bitta yorug' bor ekan, va avtomashina bu tomondan ko'rinish choklari. Pollar aka mana, pollari yaxshigina va bu tomondan ko'rinish pollarichi. Yaxshi edi. Va bu tomondan ko'rinish stoykalari mana ko'ryapsizlar, taroqlari. Buni narxi qancha edi aka? 4.5. Bu ham 4.5 ming.
Bunu kimi var? Doğru pasta bitkiz verir miyim Armon'a? Bitmedi mi? Vermediler. Hala ki bahçeleri yapsın ki fakat damaskan ya diyor muşunlar geldi. Farkı yok ha, matiz mi, tiko mu? Vurur ha, numeriz hazır ki. Dostlar hazır ki numeri geldi okuyla çıkıyorlar, bitti olduğun ki 5 min kemi var, tur yarım min kemi var, bahçeleri yaklaşamız. Daha olası nakit pulga ham, gelişirken halatta çıralıkı bile. Böyle ki bazarız versin. Hürmetli vatandaşlar, 2008'in çelişleri çıkarılırken 452.000 yürgen avtomaşini. Kraskasını sorursam, uçta yine detalda bor ukem demokta. Ben avtomaşinin halatı maloşni süvetti. Balonlarımız 12 balon, orta halattaki parokları kırıklarda unaka yoruk çizik cayını koruma yapman. Hazır ortalar sizlerge hamasın ben. Laboylardan çımınca taş dikken egen. Ve avtomaşinin glavnisi, ana şu portamon dijini kladiyon diyor. Yani düşüp çıkadiyon cayları. Avtomashina galinonun qilingan poligon o'zlar tashab olasizlar va bu tomondan ko'rinish shiftlari, mana ko'ryapsizlar va bu tomondan ko'rinish holatlari, zigzaglari, ko'rinish holatlari, tom qismlarini ham bir qator ko'rinishi hamda ichki salon, tarpedan ustki qismi yurganini aytdim. Stoykalarga shiftlar qilingan. Mana ko'rinyapti degan umiddaman o'rtoqlar. Motorda rasxod, xadovoy, korobka. Musta ovoz bor-a? Yo, musta yo'q. Musta ham yo'q ovoz. Qayerdagi mashina? Bo'zdik. Dokumenti bitoramimi? Ha, dokumenti. Dokumenti behijolat bo'zni mashinasi ekan o'rtoqlar. Musta ham daj ovozi yo'q demoqda. Gap yo'q, qani bir o'ng tomonini bitta ko'raylik chakalar. Benzin yuramo chaki? Yo, benzin yurmaydi, gazga yuradi. Benzin yurmaydi, vatandoshlar gazga yuradi. Gazlar 65 tarik temir metan bular ekan. Bo'la uradi. Va avtomashina orqa tomonni ko'rinishlar. Her doğum eğer men geldim ucu haridorlar gibi buladın. Görüyorlar. Sizin ya çikol, stoy kafşıbka, patologların korunuş kodları, hem de bu tamamen korunuş çakları. Çak kısımları mükemmelinler. Gönlüsünüz ki çak kısımları. Ve avtomaşayın bu tamamen korunuş polları. Afşıbka, afşıbka, çak stoyka, bu kolat korunuş çakları cay cayda. Ne yapıyor? Narhanı kança de yapbiz? Ko'ryaram, kamim bor. Variantga beramizmi? Yo'q, yo'q, variant naqqa beramiz. Mashinaga barter qilsak-chi? A, barterga bo'ladi. Barterga bor. Bir 36-37 larga shitir sanaganga bitami, hojaki? Yo'q, yo'q. Bitmaydimi? Nomeringizni aytib qo'ying. 97-lik. 998 3009. Bozoringiz bersin. Xo'p. Sog' bo'ling. Do'stlar, to'rni atrofiga bitadi jiyanim demoqda, aloqaga chiqib ko'rasizlar, 4.5 kam bor deyapti. Variantini ming afsuski gaplasha olmaymiz ekan. Hem avtomashinaning holati. Vatandoshlar 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomashina 287.000 yurgan, rangi oppoq. Xo'p, aka, nima deyapti buni? Dokumentlarini gaplashaylik birinchi. Dokumenti olasizmi 300 so'm? Muammo bo'lmaydi, hech narsada. Yo'q, yo'q, muammo bo'laveradi. Gap yo'q, o'rtoqlar. Va avtomashinaning mana sizlarga balon qismlari 13 balon o'rta holatda, ichki holat, baloni yirtilib qopti akam. Qayerdagi mashina? Yorqishloq. Ko'raveradi akalar, yor qishloqning mashinasi ekan. O'zining yurgan mashina. Egalaridan akalar. Linonun polik, siyanchi hol chiqib tushish joylari hamda avtomashinaning bu tomon ko'rinish stokalari. Va yashiklar akalar qop-qora ko'rinishni yaxshibdi. Vatandoshlar, tarpedan ustki qismlari 287.000 yurgan, orqa tomon stoyka qop-qora afshibka patolog qismlarining ko'rinishi. Va avtomashinaga mana pardalar tutilgan. Faqat usizdami aka kraskalari? 14 ekan. Motorda rasxod, qadovoy, korobka. Korobkani ochilmagan, ovozi yo'q. Motor rasxod yo'q doim. Musta ovoz bor. 80 da ichki ovoz kuyib qolib. Benzinga chakam yuradimi? Yo'q, benzin. Do'stlar, benzin yurmaydi. Temir metan 65 talik gaz balonlari bor. Avtomashinaning mana sizlarga ichki salonlari. Gap yo'q. Va do'stlar, mana orqa balonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yay sizlarga holati. Bollari nuka jonim deganlarga, ye, orqa qulfmi akam? Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar, hozir ko'rsataman sizlarga o'zlari minib yurgan mashina. Xo'p, qani. Mana bo'lmasa. Ancha-muncha rixtovkalar orqalarda bor, siyanchi xo'llar, stoyka afshibkalar hamda aka mana sizlarga. Choklari va bu tomon ko'rinishi stoyka holatlari. Va do'stlar, bu tomon ko'rinish choklari, chok qismlarining ko'rinishi, bu holatlari hamda avtomashinaning bu tomon ko'rinishlari. Yaxshigina holat. Ukam pulini kelishtirib beraman demoqda. Bu aka narxi necha pul buni? 6 deyapmiz.
Variant yapılışamız mı? Variant yok. Variant yok. Variant yok. Maşına göre barter çeke. Pul gereksiz. Beşlerden tarafta biten maşına dengele. Pazar günü hiç bilgi vermeliyiz. Nömeriz ayıp koyun. 93. Aha. 322. 322. 93-31. Vatandaşlar 93 kodu bilen. Alakaya çıkı orası. Dostlar 2010 yılı işler çıkarılgan Nick Adamas 2 oppoqdan ekan ko'rasizlar holatini 13 balonlar yumshoq balon akalar ichki holatlari parokaya balonlari o'rta holatda yangi desek xato bo'ladi. Kraskasi qanaqa aka buni? Yurganichi? Akalar 40% kraskasi bor ko'rlar mana sizlarga holatini 552 000 tarkibdan o'zga qismi kojinli bar, kojinli chexol, stoker, patologlari mana holat. Burda saharlabdan kelgan, shuning uchun salon ancha-muncha qorong'i bo'lyapti. Atak afshipkalar qilingan. Mana pardalar tushirilgan, mana sizlarga holat avtomashina. Ichki salon ko'rinishi. Qale. To'shakchalar linonim poliglar, yaxshi yashildan. Aka yurish turish qanaqa buni? Motorni rasvotchi. Adovay korobkalar. Mostovoz bor. Benzin yurmaydi. Do'stlar, benzin yurmaydi, gazlar o'rnatilgan va mana sizlarga stoyka holatlari. Bu tomondan ko'rinish stokalari ham joy-joyda. Bo'laveradi. Barda tutib chiroyli qilib, mana balonlarning ko'rinishlari. Mashina shumka. 100% shumkami? Yaxshi. Qayerdagi mashinaki? O'zimning yurgan mashina. Do'stlar, egalaridan mana kolonkachalari bilan sizlarga ko'rib turasizlar, hamda avtomashinaning taroqlari dedi-yu. Mana ko'rasizlar holatini. Va bu tomon ko'rinish stoka holatlari hamda orqaga plekslar tortirilgan. Mana ko'rasizlar, chap tomon, o'ng tomon stokalari. 5500 kami bor. Variantga gaplashamizmi akam? Mashinaga almashtirsakchi? U ham bo'lmaydi. Do'stlar, u ham bo'lmaydi, faqat naqdga gaplashamiz. 5 ni pastda bitkizib berasiz minarmonga? Ha, aka. Gaplashamiz. Nomeringizni aytib qo'ying akam. Aha. 250. 250. 50-60. 50-60. Akalar, aloqaga chiqinglar. Hali bir oyga 1000 yetmayroq turibdi deganlarga qo'yib beraveramizmi aka? Kelishamiz akalar, Glamingsi egalaridan so'raganlar uchun spetsialni mana sizlarga so'radim, aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, 494 ming yurgan avtomashina 2008-yil ishlab chiqarilgan, maloshin svetda 30-40% kraskasi bor deyapti, ko'raverasizlar. Avtomashina 13 balonlar, xudo xolasa balonlar yangi, ravon kalpaklar bilan maloshin svetda, ko'raverasizlar. Ol qismiga keladigan bo'lsak, akalar ko'rib turibsizlar, kojinni afshipkalar holati xudo xolasa yaxshi va mana sizlarga salonning ichki qismi, chiqib tushish joylari, linonim polik eshiklari, afshipka mana ko'ryapsizlar, hamda bu tomon ko'rinishi stoyka holatlari, to'shakchalar, bag'lar ko'rinishli torpeda, xudomon sijiniya patologlari, stoyka afshipkalar qilingan va mana akalar verxni bag'lar ko'rinishli qilib qo'ygan. Dokumentli bo'yga bitoram aka? Liboyga bitoradi. Qayerdagi mashina? Qo'rg'ontepa. Motorda rasxod, xadovoy, korobka. Aha, mostchi most. Benzin, gaz, most ovozi yo'q. Agar benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi. Xudo xolasa mostda ham ovozi yo'q deyapti. Va avtomashina mana sizlarga o'ng tomon o'rta eshiklari holati, aha, chiqib tushish joylari, stoykalari va bu tomon ko'rinishlari, mana sizlarga stoyka afshipkalar kojinli. Yaxshi. 62 talik temir metan gazlari bor avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinishi. Darvoqa Qo'rg'ontepaniki ekan agar Qo'rg'ontepaylar bo'lsa yozaverasizlar. Orqa tomonda ancha-muncha shpaklovkalari bor ekan, bu tomonda ko'rinish shpaklovkalari va holati o'rtoqlar. Mana. O'zingizlar bilasizlar, doim mashinaning aybi bo'lsa, aybini konkretni aytishga o'rganganman. Do'stlar, hamda avtomashinaning mana sizlarga orqa tomon ko'rinishi. Stoykalari, aka jonim deganlarga, bu holat stoykalari, salonni yaqqol ko'rinishi mana aka. Qorong'i bo'lyapti, uning ustiga pardani tutib qo'ygan ekanlar, hamda bu tomon ko'rinishi, stoyka holatlari ham ko'ringlar. Bichoq qismlari, bu tomondan bu holat ko'rinish shotlari hamda bu holat ko'rinishi stoykalari ham yaxshi. Qani ko'ramiz, sizni ichib puldir ekan akamiz. Do'stlar. Akam narxi qancha buni? 48 deyapsiz, kam bor. 4800 kam bor. Variant yo'llariga gaplashamizmi? Yo'q, variant emas, naqqa gaplashamiz. Faqat naqqa. Mashinaga barter qilsakchi? Yo'q, naqqa. Bankchi, bank. O'zini banki bor, o'zimiz yechib olamiz uni. Ha. Naqd pulni beradi, shunday nomiga o'tkazib beraman. Bo'laveradi. Oshna og'ani qo'ni-qo'shni ko'rsatmadingizmi uyda? Narx bilishmadim aka. 43 ga bemalum. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 913
83-84. Dostlar, aloqaga chiqinglar. Kelishilgan holatda gaplashamiz. 43 ga berilmayapti avtomashina. Bozoringiz bersin akam. Dostlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan, mononi yarmida kraskasi bor, mononida kraskasi bor. Ko'rasizlar, qolgan joyi toza. Avtomashinaning holati. Xo'p, nomerni ko'rib hayron bo'lmaysizlar, o'rtoq. Nomerda hali chet el fuqaroligi bo'lmagan. Qarochi shunaqalar vaqtincha minilgan mashina. I dokumenti umuman bo'lmaydi aka. Yo'q, shu nomerga generalni ham bo'laradi, datarsa pulni beraveradi. Xolos shu nomerga generalni ham qilib beraveramiz. Beraveramiz. O'rtoq, generalni qilib bersanglar, quvasanglar, gaylari ancha-muncha to'xtata olmasa kerak bu nomerni. Sabab, chet ellik ekan, hurmatini qilib qo'yaylik, mayli buzursin deb ketaveradi. Mana oppoqdan ekan. Aka, yurgani qanaqa edi? 264 ming. 264 ming. Qayerdagi mashina? Mashina Qarshiniki. Qarshiniki. Ko'ringlar aka, xudo xolosa pulini chotga qilib beramiz. Ballonlar ham maksimum. İçki holatlarının ko'rinishlari 13 yumshoq balonlar o'ta holatda, eshik ruchkalariga nikellar qilingan, mana so'g'anaga himoya pokelarni yopishtirib qo'ygan, ichki salon linonim bo'lik, chiqib tushish joylarining ko'rinish holatlari hamda stoyka holatlarining ko'rinishi. Eshiklar avshubka qilingan, linonim bo'lik, chexol, tarpidan ostki qismlari 265 ming yurgan, orqada mosizinga patologlari joy-joyda. Aka, eng asosiysi motorida rasxoti, xadovoyi, korobkasi, mosti. Xullas, motori zo'r. Ko'pkasi yaxshi. Mosta 15% ovozi bor. 15% ovozi. Benzin yuradi mashina? Yuradi. Benzinga do'stlar yuradi. Mana avtomashinaning bu tomon ko'rinishi, chiqib tushish joylari hamda patologlarining ko'rinish holatlari yaxshi. Tom qismlari yana kamiklarga, tom qismlar. Xo'p, o'rtoqlar, ko'rdinglar avtomashinaning orqa tomonlari, pollarini kamiklarga. Qani bitta ko'raylik akaz bagajlarini. Olaveraman, olaveraman, shart turaman. Pollarni ukam deganlarga mana paratlar pol qismlari. Aha, bu tomon ko'rinish pol qismlari, choq qismlari hamda stoyka qismlari ko'rinishi. Va bu tomon ko'rinishi. Ham stoykalar ham yaxshi. Salonlarning ko'rinishi. Bu aka narxini qancha dedingiz? Narxini 5000 ming 600 deb turibdi. Aha. Variant yo'llari-chi? Barter borki bank berish. Do'stlar, barter qilinamiz. Xohlasanglar bank yo'llarini gaplashamiz. Aka 5 tipasi bitan mashina. Yo'q, 51 berishyapti. 51 ga bermadingiz. Yo'q, yo'q. Eshitdinglar o'rtoqlar, u sizga gaplashilayotgan. Nomeringiz akam? 94lik, 437, 35 50. Bozoringiz bersin akam. Do'stlar, Telegram imodan ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Aloqaga chiqaverasizlar. Kraskasi kirillarda bor. Most korobka motor, most ovoz yo'qmi? Agar boshqa nos qo'yilgan, takshda ovoz yo'q. Balonlar 12 balon, StarMax hamda avshubka. Yong tomon, peshona tomon avshubkalari holati. Salonlari ko'ringlar, linonim, chexol, tarpidan ostki qismlari, o'rdamon siyen chexol, patologlar mana sizlarga stoker va pol qismlari hammasi joyida. Mana ko'rasizlar holatini. Aka, benzinga yuradimi bu? Yo'q. Benzin yurmaydi, gazlari bor. Do'stlar, mana gazlari yesin uchun balonlarni ham ko'ryapsiz. Hamda favqulodda vaziyatga arqonlar, aka, ko'ringlar mana. Chiqib tushish joylari hamda bu tomon ko'rinish holatlari. Ichki holatlari ham yaxshi. Nima deysiz aka? Chiqdigami yo'q, tayyor. Ha, shu. Do'stlar, mana orqa tomondan avtomashinaning holati ko'rinishlari. Xo'p, temir metan gaz balon, bu tomon ko'rinish holatlari. Akalar, sizlarga stoyka avshubkalar hamda bu holatlar. Polini bir atishga deganlarga mana pollar. Va bu tomon ko'rinish pol qismlari ham yaxshi. Boy aka, buni nech pul edi? Buni 4610 gün ötü beramiz. 4610 gün ötü beramiz. Xo'p. Bank barter bor. Bor. Nomeringiz hozirga aka. To'rda atrofiga qanaqa aka, narsa nemansiz? Keparoq aka, yaqin qaytayapti. Bo'laverad aka, bozoringiz bersin. Vatandoshlar, aloqaga chiqaverasizlar. Hoja aka, nima gap hoja aka? Tinchlik ham yo'q, bozorlar yaxshi. Tinchlikmi? Mehmonlar kelyapti. Ana bo'lsa. Qilib savdolar xudo xolosa arzon mana xudo xolosa. Aha. Kelishmalar, kelaveringlar. Bozor nihoyatda yaxshi, arzon bo'lyapti xudo xolosa. Agar kelaveringlar. Ne aytamanda, Qo'qonga boraman, Namanganga boraman. O'zimiz Andijon mashina bozori Fayzli ham arzon. Joylar hamma yo'q, sharoitlar ham yaxshi. Ularni ham yaxshi desam, bo'g'ini ham zo'r xudo xolosa. Bitta aka nima dedi? Sen o'zing Andijonlisan-da, Andijon maqtayapsan. Mehmonlar, agar hech tashkil qilmay xursand bo'lib ketyapti. Boshqa yerdan kelgan akalar. To'g'ri, mana kelinglar. Kelinglar, Andijonlar o'zi tillari doston bo'lib ketdi. Xohlaganingizdek mana variant ham bo'laveradi, mana portuma qilasizlar, mana kelishasizlar, ish bitadi. Ish bitmay qolmaydi. Qancha pul? Qancha hojat? Pulga qarab ish bitadi. Pulga qarab ish bitadi. 500 so'mga ham olyapti mana xudoga shukr. Mana bo'lmasa, o'rtoqlar kelaverasizlar. Ish bitadi, bitmaydi emas. Yashang hojat. Umringiz uzoq bo'lsin, birat. Aloqaga chiqinglar o'rtoqlar, mana sizlarga Andijon mashina bozori. Xudo xolosa, sergilikdan o'tib ketamiz. Anjayinlar, gazini bosing.
Hurmatli vatandaşlar, yili 2021 yurgan 63000 rangi oppoq Damas 2. Dostlar, pulini ukam kelishtirib beraman deyapti avtomashina. Yangi 13 balonlar. Mana sizlarga holat. Qani yopingda ekan, bitta yoping deyishdi. Mana sizlarga kelar. Tonirovka beton duh vagon degan brat shu aka bo'ladi. Ruxsati bor aka? Ha, bor. Qayerdagi mashina? Qo'rg'on tepaniki. Dostlar, mana sizlarga holat, ichki holatlari, ko'rinishlari, bu tomon ko'rinishi, stoyka, shipka, pataloglari hammasi. Va avtomashina old tomon ko'rinishi. O'rtoqlar, o'rtoqlarga to'lovlar ham qilingan deb qo'y. Tosh kelsa kirasi ko'chmaydi. O'rtoqlar, mana sezilar sezilmas darajada daj ko'ryapsizlar, plyonkalarni ham qilib qo'ygan. Ancha-muncha toshlar tegsa himoya qobig'i bo'la oladi. Yurish turishi deyalar aka. Gazi qanaqa gazi? Gazi bor. 65 tarix qizil. Yashang. 65 tarix qizil temir deb qo'yingmi? Hatto jichcha petlosi bor. Mononda bor, mo eshidi yo'q. Bo'la oladi aka, ichki holatlarini ham ko'rinish holatlari. Yashang aka, va bu tomondan ko'rinish holatlari ham ko'raverasizlar o'rtoqlar. Va do'stlar, kommentariyaga shaxsiy fikrini qoldiringlar, tonirovka qanaqa yarashadi Damas'ga. Menimcha yotib oladi. Va do'stlar, mana 13 balon yangisi, orqa tomon ko'rinish holatlari. Sideniya poliglarining ko'rinish holatlari, bu tomon ko'rinishlari, sideniya patolog stoyka shka, bu tomon ko'rinish hamda avtomat avtomashina bu holatlarni ham ko'raverasizlar, choklari. Bu holatlarni ham ko'ringlar. Narx qancha aka? Qancha? 8000 ni o'tib beramiz. 8000 ni o'tib beramiz. 21. Variant gaplashamizmi? Yo'q, gaplashmaymiz. Kredit qila olamiz hamma. Kredit qila olamiz. Aka, konkretni mana vijdonan bozor turibmiz. Necha pul qildi bozor? Bermaganingiz sir bo'lmasa. 77.5. Uzda gaplashamiz. Oz qoldimi? Bersa beraveramiz. Bersa beraveramiz. Bo'laveradi. Jazosi endi yarimta bitta kalbosh. Nomeringiz aytib qo'ying, aka. 90. Aha. 220. Aha. 70.01. 70.01. O'rtoqlar. Ana. Mana shu petnov hisobiga bu orzu.